Meni videolarimni kim ham ko'rardi? O'zi kimgadir qiziqmanmi? Nima qilaman video qilib? Yaxshisi yotib uxlayman. Aynan shu gaplar minglab YouTube kanal yuritishni boshlab, keyinchalik tashlab qo'yadigan blogerlarning suradigan xayollari hisoblanadi. Men bu yo'ldan 10 martalab har xil yo'nalishlarda, har xil blogerlar bilan birga ishlab, duch kelib o'tib bo'lganman va aynan shu videomizda qanday qilib YouTube'da boshlang'ich youtuber sifatida tezroq obunachilar yig'ish va blogerlarning doimiy xatoliklari haqida gaplashamiz. Demak, siz yuklagan birinchi, ikkinchi va hatto 10 videongiz ham 0 просмотр yig'di. Bu barcha platformalar uchun normal holat hisoblanadi. Buning asosiy sababi nimada, bilasizmi? Deyarli 90% yangi boshlagan blogerlar o'zlariga birinchi 10 ta videoyimni tezroq yuklashim kerak yoki birinchi 1000 ta obunachimni yig'ishim kerak deb video sifatini esdan chiqarishadi va faqat son uchun harakat qilishadi. Aynan boshlang'ich youtuberlar birinchi videolarida "Ha, bo'laveradi menga, meni hali kim ham tanirdi" degan xayolda bo'lar bo'lmas videolar tayyorlab, undan juda katta natijani kutishadi. Vaholanki sizni kimdir tanishi yoki ko'proq obunachilar va просмотр larga ega bo'lish uchun eng avvalo eng boshidan sifatli ishlashingiz kerak. Do'stlar, Telegram kanalimda kecha yangi konkursga start berdim. Konkursda siz YouTube kanalingiz uchun narxi 300 ming so'm turadigan premium banner avatarkani yutib olishingiz mumkin. Banner avatarkalar soni 5 ta va sharti juda ham oddiy. Konkursda qatnashish uchun shunchaki ikkita Telegram kanalimga obuna bo'lishingiz kerak, bo'ldi. Boshqa shart yo'q. Shuning uchun hoziroq video ostidagi manzil orqali Telegram kanalimga o'ting va konkursda qatnashing. Banner avatarkani o'zim sizga tayyorlab beraman. Boshlanishiga shunchaki kuniga yarim soat vaqtingizni sarflang. Bir kun video uchun zo'r ideya tuzing. Ertasi kuni ovozlashtiring. Keyingi kuni esa videosini montaj qilishingiz mumkin. Aynan shu tariqa bir yil davomida kuniga atigi yarim soatdan vaqtingizni nimadirga sarflasangiz, platformadagi 90% blogerlardan yaxshiroq natijaga erishasiz. Va bu aniq. Bitta ideya tanlagandan darrov uni tayyorlab tashlashga shoshilmang. Shaxsan o'zim oldindan kamida 10 ta video uchun ideyalar yaratib, vaqt o'tgan sari ularni iloji boricha takomillashtirib, keyinchalik tayyorlashni maslahat beraman. Bunda siz oldindan tomoshabinlarga nima berishingizni ham o'zingiz bilib turasiz. Ham ideya qidirib, ko'pchilik kabi depressiyaga tushib qolib, hammasini tashlab ketvormaysiz. Masalan, birinchi 3 ta videoni zo'r qilib tayyorlang va uni ketma-ket YouTube'ga yuklang va vaqt o'tib videolaringiz natijasiga qarang. Sifatli kontent doim qadrlanadi. Agarda natijani ko'rmasangiz, bu ham normal holat va bunday holatda ideyalarni, montajni yoki previewga o'xshash boshqa omillarni yanada takomillashtiring. Muhimi, to'xtab qolib, demotivatsiya olmaslik. Boshlanishiga albatta kimdandir maslahat olishni tavsiya qilmayman. Ya'ni siz o'z blogingizni yoki qiziqishingizga oid biror yo'nalishda kanal yuritmoqchisiz, ammo atrofingizdagilar sizga "Bu narsa nega kerak? Nima qilasan bu narsani? Axir senda hammasi yetarli emasmi?" degan mazmunda gaplar aytishlari mumkin. Siz esa ulardan qo'llab-quvvatlash kutgan bo'lasiz. Aslida esa hech kimdan yordam kutish kerak emas. Ko'pchilik sizni ulardan ajralib turishingizni xohlashmaydi va siz ularga "Qara, video tayyorladim, YouTube'ga joylamoqchiman, ko'rib berchi" degan savolingizga ko'p holatlarda tabiiy javob berishmaydi. Shunchaki sizga "Yemabdi" yoki "Bo'lmabdi, boshqa ish qilsang bo'lmaydimi" degan mazmundagi feedbacklar berishadi. Ularni shunchaki eshitmang. O'zingizni ishingiz o'zingizni qoniqtiryaptimi? Bo'ldi. O'sha ishda davom eting. Nima demoqchiligimni tushundingiz degan umiddaman. Masalan, oddiy bir doktor yoki o'qituvchi YouTube kanal ochib, o'z tajribalarini tomoshabinlar bilan bo'lishish maqsadida qiziqarli mavzularda videolar tayyorlayapti. O'zbek YouTube'ini kuzatsangiz, bu kabi kanallar sanoqli, ammo o'z o'rnida juda mashhur ham. Ularning ham hamkasblari vaqtida "Nima qilasan YouTube'ga videolar chiqarib, o'z ishingni qilib yursang bo'lmaydimi? Kimga ham qiziq bu narsalar?" deyishmaganmi sizningcha? Albatta bunaqa fikrlar deyarli hammada bo'lgan. Ammo o'sha doktor va o'qituvchilarning hozirgi YouTube kanallariga qarasangiz, millionlab просмотр va obunachilarni ko'rishingiz mumkin va bundan kelib chiqib, bu narsalar kimlar uchundir qiziqligini tushunib yetishingiz mumkin. Bu holat istalgan yo'nalishda gaming, cooking, vlogging, barchasida bo'lishi mumkin va bu normal holat. YouTube kanalingiz tezda natijaga erishishi uchun kanalingizni ko'rinishiga ahamiyat berishni ham unutmang. Chunki odamlar avvalo kanalingiz va videongiz ustidagi rasmni ko'rishadi, keyin esa tomosha qilishadi. Agar videongiz sifati yaxshi bo'lsa-yu, dizayni oddiy bo'lsa, ko'pchilik Ko'pchilik e'tibor ham bermasligi ham mumkin. Shuning uchun avvaliga kanalingiz banner, avatarkasi va prevyulari professional ko'rinishda bo'lishi kerak. Shunda tomoshabinlar sizning kontentingizni jiddiy qabul qiladi. Siz yaxshi kontent tayyorlayapsizmi? Unda uni yaxshi ko'rinishda taqdim qiling. Agar YouTube dizayni bo'yicha xizmatga ehtiyojingiz bo'lsa, men sizga tayyor banner, avatarka va prevyu dizayn xizmatlarini taklif qilaman. Bu haqida ko'proq ma'lumot olish uchun Telegramdagi YouTube do'kon kanalimga o'tib, o'zingizga mos xizmatni tanlab buyurtma berishingiz mumkin. Siz faqat sifatli kontent tayyorlashga e'tibor qarating. Tashqi ko'rinish masalasini esa biz hal qilamiz. YouTube do'kon manzili video ostida bo'ladi. Do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Video agarda sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lib, savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.